Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Assalomu alaykum YouTube chorva ishqibozlari, Chorvabom kanalining hurmatli obunachilari. Mana bugun Samarqand viloyati Tayloq tumani Adas mol bozoridan video syomkamizni boshlaymiz. Hafta kuniga 13 mart 2026-yil. Hafta kuniga juma. Har juma kuni bu yerda mol bozori bo'ladi. Sekin qunochlar qatorida ko'rsatishni boshlaymiz. Nechi pul aytyapsiz aka buni? 16 kam bor. Bozor nechi pul so'ra? 16 kam bor deyapti, bozor 14,5 million so'm so'rabdi. 16 kam bor, bozor 14,5 million so'rabdi. Nima bo'ldi, sotildimi? Nechi pul bo'ldi? Nechi pul oldingiz? 12 million 200 olinibdi mana bu nojin. Davom etamiz. Nechi pul aytyapsiz buni? 14. Bozor nechi pul qildi? 12. 14 million so'm bahosi aytilyapti. Bozor 12 million so'm so'rabdi. Mana shu g'unojin. Assalomu alaykum. Nechi puldan ekan bular aka? 13. Bozor nechi pul so'ra? Shvedni 11,5 so'rayapti. Qorani 11 deyapti ekan, 10,5 million savdosi qilibdi. 10,5ga 11 savdosi bo'libdi. Nechi pul aytyapsiz aka buni? Ha? 15,5. Bozor nechi pul so'radi? 15,5 bahosi aytilyapti, bozor 13,5 million so'm so'rabdi. Unga bilmaydi, bu aniq qo'ydi unga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Zo'rmisiz aka? Sog'lik, kayfiyatlar. Hozir o'tamiz. Nechi puldan aytyapsiz ular? 13 dan kam bor. Bozor nechi pul so'radi? Ha? 13 dan kami bor deyapti, bozor 11,5 dan savdo qilibdi. G'anojinlar. Nechi pul aytyapsiz buni? 13. Bozor nechi pul savdo qildi? 13 million bahosi aytilgan. 11 million 200 savdo qilibdi. Nechi puldan aytyapsiz aka? Assalomu alaykum. 13 dan bozor nechi pul qildi? 11,5. 13 dan aytilyapti, bozor 11,5 dan savdo qilibdi. Shuni. Ata Bahodir aka test. 13 dan aytilgan. Adam qishlog'a bo'lashdi, ha. Qishloq? Sabotangdan, Natlangdan. Nechi pul aytyapsiz buni? 12. Bozor nechi pul so'ra? 12 million bahosi aytilyapti. Bozor 10 million so'm savdo qildi mana shu buni. Nechi pul aytyapsiz buni shu uyto'lani? Ha, narxini ayting, narxini. Nechi pul aytyapsiz buni? 12 million. Bozor nechi pul qildi? 12 million bahosi aytilgan, bozor 10,5 million savdosi qildi. Ha, shu noshunda. Million demaydimi? Shunda endi 7 million. Nechi pul aytyapsiz buni? Buni 12 million baho qo'yamiz. 12 million. 11 million qilsa beramiz. Bozor nechi pul so'ra? Bozor 11 so'rayapti. 11 million baho. 12 million aytilgan, 11 million savdo qildi mana shu qorani. Ularga bersa, jonim bilan beraman inshaalloh. Endi moliga qarab aytavering mana mana. Molni orqasiga qarang mana mana. Luqoy tomoni ko'rib bo'ladi. Olyapsiz, olyapsiz. Qaysi kanal? Chorva bom deb yozsan chiqadi. Chorva bom, ha. Nima deyapsiz bular narxlarni? 12 dan deyapti. Bozor nechi pul so'rayapti? Bozor 9 million. 10 million ham deyapti, o'zingni ko'raver. Aytaver. 10 million ham deyapti deyapti. Ha, reklama, ha, ha, ha. Bo'ldi mana ko'rib olaver. Orqasiga qara. Mana. YouTube'ga chiqamizmi? Mana mana. 12 milliondan so'ralayapti ekan. Mana uchovi ham bola, qora ola shunday. Xohlang ikki olani, xohlang qora bilan bolani. Farqi yo'q. Nima yo'taldi? Odam ham bitta ikkita yo'taladida garantiya beryapman-ku sizga. Ha, bir hafta garantiya. Ha, 9 million 800 milliondan savdo qilyapti. Ha, 9 da qilyapti aka. 9 danmi? 9 dan o'zi savdosi boshlandi. Davom etamiz yana. Nechi puldan ekan bular? 13 dan. Bozor nechi pul savdo qildi? 13 milliondan baho aytilibdi, ikkalasini 11,5 milliondan savdo qilibdi. Bilyapsizmi, bachani nima o'qiganini? Bunisi nechi pul? Ha, bu assalomu. 12, bozor nechi pul qildi? 12 million bahosi aytilyapti ekan bunisini, 100 kam 10 million so'm savdo qildi. Ha, bir yil beraman. Ha, yozda beraman. Sekin davom etamiz yana g'unojinlar qatoridan. Nechi pul aytyapsiz buni? 11, bozor nechi pul qildi? 9,5. 11 million bahosi aytilgan. Bozor 9,5 million so'm savdo qildi. Nechi pul aytyapsiz buni? 12, bozor nechi pul qildi? 12 million baho aytilyapti ekan mana bunga. Mana odamni ham Bozor 10 million so'm savdo qildi. Qaysi savdo bo'lyapti? Nechi pul bo'lyapti? 7 million 400 savdo qilyapti ekan mana shu olani mana. Siz nechi pul aytyapsiz? 9 aytyapti ekan, 7 million 400 savdo qilyapti mana. Nechi puldan aytyapsiz bular? 12 dan? Bozor nechi pul savdo? Ikkalasi nima? 12 dan baho aytilgan ekan, mana shu ikkalasi. Bozor 21 million savdosi bo'pti. Qizil bilan mana shu qizil olag'inojin. Bunisini nechi pul aytyapsiz? 14. Bozor nechi pul so'ra? Bunisiga 14 million baho aytilyapti, bozor 12 million so'm savdo qildi mana shu qorasini. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz buva? Charchamayapsiz. Nima deyapsiz bular narxlarni? Bunisini ha? Bozor nechi pul so'ra? 800 so'rayapti. 11 million 800. 13 million baho aytilgan, 11 million 800 savdo qildi mana shu. Qorag'onojinda. Bunisi nechi? 12 deyapmiz. 12 11 bozor so'rabdi. 12 million baho aytilyapti ekan mana bunisiga. Bozor 11 million so'm so'rabdi. Nechi pul aytyapsiz buni? Buni 13 aytyapman. 11,5 ko'ryapti. 13 million bahosi aytilyapti. 11,5 million savdo qildi. Mana bu tarafda ham unojni ko'rsatamiz. Bozor ichidami aka? Nechi pul aytyapsiz buni? 14. Bozor nechi pul qildi? 14 million bahosi aytilyapti. Bozor 12 million 800 savdo qildi. Egasini yomon, egasini. 14 million baho aytilgan. 12 million 800 bozor so'rabdi. Nega bitta Instagramga chiqaylik. Nechi pul aytyapsiz buni? 13 diyorum. 13. Bozor nechi pul qildi? 13 million baho aytilgan, bozor 12,5 so'rabdi mana shuni. Narxini ham o'ng yaxshilab chiqsin. Nechi pul aytyapsiz uni? 16 deyapmiz. 16 bo'lsa mana xaridor. 16 million. Bozor nechi pul qildi? Mana mana 16 million. Nechi pul so'rayapsiz? 15 so'rayapsiz? 16 million aytilgan, 15 so'rayapti ekan. Bo'g'oz emas, ha? Yo'q, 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 qilsin. Mana savdosi bo'layapti. 16 million aytilgan, 15 million so'rayapti. Sotildimi? Nechi puldan aytyapsiz bular? Allohu akbar. Nechi pul aytyapsiz? Nechi pul aytyapsiz? Ikkalasini Ha. 30 desang bo'ladi, sen ham yaxshi. 30 million aytyapsiz bir joyga ikkalasi. Nechi pul so'rayapsiz? Ikkalasini 15 milliondan baho aytilyapti ekan. Javob mana ertadan ko'rib agar bundoq qilsangiz. Oh, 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 oh. Sen kanaling qaysidi? Nechi pul aytyapsiz buni? Buni 12 million 800 qilibdi. Mani o'zim bir 12 million 800. Sen kanaling qaysidi? Chorva bom deb yozsangiz chiqadi. 12 million 800 savdo qilyapti ekan. 12 million 800 savdo qildi. Nechi pul aytyapsiz? Bunimi? Ha, 17 aytyapmiz, 14 ga bermadi. 17 million aytilyapti ekan. 14 millionga berilmabdi. Belbek aka qaysini savdo qilyapsiz? Nechi pul qilyapsiz? 13,5 million savdo qilyapti. 13,5 million savdo qilyapti. Yaxshi g'inoat. So'mi ham bo'lmaydi mana sizga. Yeysa ichsa bo'ldi. Katta odam. Nechi puldan bular? 17 dan? Bunisimi? 13 ga 17. 13 million aytayapti. Bunisini 17 million. Buqachalar. Bozor nechi pul qildi? 15, 10 so'rayapti. 15 ga 10 million so'rayapti ekan. 15 million so'rayapti. 10 million so'rayapti ekan buqachalar. Sekin buqalar qatorida ketaveramiz. Ya. Xo'rozlar qatori tugadi.